Assalomu alaykum qadrli Sportsuz YouTube kanali va sayti muxlislari. Bugun biz o'z formatimizdagi intervyularning navbatdagisini e'tiboringizga havola etamiz. Bugungi suhbatdoshimiz muxlislarimizning ko'plab talablariga binoan Odil Ahmedov tomonidan o'z davrini eng zo'r himoyachisi deb ta'riflangan Islom aka Inomov. Assalomu alaykum. Islom aka, xush kelibsiz Sportsuz ofisiga. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. Xo'p, aka, agar tayyor bo'lsangiz, savollarni berishni boshlaymiz. Tayyorman, bemalol. Xo'p, Islom Inomov nechanchi yil va qanday oilada tavallud topgan? Islom Inomov 1984-yil, 30-may, Toshkent viloyati, Oqqo'rg'on tumanida oddiy oilada tavallud topganman. Shu odam anaqa shofyor. Onam uy bekasi. Oddiy oilada tavallud topganman. Mana futbolga kirib kelishingiz biz sizni baribir Paxtakor jamoasidagi o'yinlari orqali taniganmiz. Xalqimiz ham shu orqali tanigan. Lekin Paxtakorga qadar ancha yo'lni bosib o'tgansiz. Ancha. Shu haqida o'sha Semurxdan boshlab aytib bersiz agar imkoni bo'lsa. Semurxda shu Semurxda internat futbol maktabi bo'lardi. Futbol hozir mahorat maktabi deyiladi. Oldin internat deyilgan. 73-chi sonli internatida internat deb aytilardi o'shanaqasida. Uni kimdir hamma har xil tushunadi. Internat bilan futboldan aqasi. Hozir endi futbol mahorat maktabi deya qolaylik. Hozirgi nomi. O'sha yerda o'qishni tugatib 10-sinfda Semurx kakras vishiliga chiqqan yil edi. O'shalarda dublyor vishiligani dublyoriga olinganman. Birinchi shu Semurxda 2000-yil shu professional karyeramni 2000-yil boshlaganman. Semurxda. Semurxda shu dublyorida, dublyordan keyin podosnova deyilardi. Masalan, dublyorda sal yaxshiroq o'ynab o'zini ko'rsatganlarga shu 2 ta 3 ta 3 ta 4 ta bolalarga sal shans berilardi asosiy jamoaga o'tishga. Shu asosiy jamoada zaminadan, zaxiradan o'yinga tushish imkoniyati berilardi. Shunaqa sekin-sekin boshlamish Semurxda birinchi professional futbolga qadam qo'yish shu Angrendan boshlangan. Paxtakor jamoasining e'tibor markaziga qachon tushgansiz? Buning nima sabab bo'lgan? Shu paytda Paxtakor kichkina chiroyli ko'zlar uchun jamoaga taklif qilmagan. Balki Semurxdan uje shu adashmasam 1,5 yil o'ynaganmiz. 1,5 yil o'ynaganimdan keyin yozda o'sha Angrenda Dukent degan joyi bor. Shu yerga hamma komandalar kelardi Zborga. Zborki bo'sh yerda zbor o'tilardi. Tog'li joyi bor. Juda futbolga nima deysa, atmosferasi ham to'g'ri keladigan. Juda anaqa stadionlari ham anaqa bo'lardi. Faqat sportsmenlar kelardi o'tga. Shu dam olgani yo zbor o'tgani. Shu Buxoro jamoasi kelgan o'sha yerga zbor o'tgani. Buxoro jamoasi bilan ozgina shu Tavarskga o'ynaganmiz. Bitta-ikkita o'yin o'ynagandan keyin sal shu komandasiga yoqqanman. Shu Usmon Toshevdan taklif bo'lgan Buxoro jamoasiga o'tishimga. Buxoro jamoasiga o'tganman. Buxoro jamoasida yarmida o'tgan bo'lsa, 2,5 yil o'ynaganimdan keyin Paxtakordan taklif olganman. Shu u 2,5 yil ichida Semurxda o'ynaganimdan keyin shu yoshlar jamoasiga, zborniy o'zbek anaqa zborniyni shu yoshlar u 18 bo'lardi, hozir u 18. Shu molodyojniyga sekin-sekin shu taklif qilinib, paralelni ham Paxtakorda bunaqasiga tushgandirman, men shu Buxoroda o'ynagan o'yinlarim shu taklif bo'lgan. Paxtakorga birinchi kelishingizdan ko'ra ikkinchi kelishingiz omadliroq bo'lganmi? Nima uchun birinchisida o'xshamadi, ikkinchisida zo'r o'xshadi? Birinchisida keldim, Paxtakorga kelganimda shu chempionat miraga chiqqan yilimiz, bizning yoshlar hozir U23 deydi. O'sha oltin avlodimiz. 2005-yil, 2004-yil. 2004-yil chempionat mira bo'lgan, shu o'shani o'tkazganimizdan keyin takliflar bo'lgan, 2-3 ta shu yaxshi jamoalardan taklif bo'lgan. Menga Samarani
Rossiyaning shu Samara jamoasidan taklif bo'lgan. O'sha yerga ketishdi, ma'qul topib ketganman o'sha yerda, shu zibor bo'lardi. Qishda ziboriga borib, adashmasam shu brekda endi ularni aytish shart emas, brekda shu muammolar bo'lgan, shu qaytib kelib, keyin qaytganimdan keyin qishda kakras hali chempionat boshlanmagandi, shu Paxtakor jamoasiga kontrakt tuzilib, o'sha jamoaga qabul qilinganman. Hozir bitta pravil qolib ketdi so'zingizda. O'sha muammo nima deydi? O'sha agentlar bilan muammomi bu? Muammo. Siz o'zimda muammo desa ham ko'proq o'zimda desam bo'ladi. Ya'ni adashmagan bo'lardim. Endi shu yosh bo'lganman o'sha yili ko'p nima desa bo'ladi. Shu komandaga, jamoaga kirishib keta olganman-u, shu ozgina shu finansiy anaqasi to'g'ri kelmagan. Ularning taklifi. Finansiy taklifi menga to'g'ri kelgan-ku, lekin men bilan ishlayotgan odamlarga to'g'ri kelmagan. Ya'ni siz o'sha qobargan insonlarga to'g'ri kelmagan. Shunaqa desa ham bo'ladi. Hozir lekin vaholanki o'sha insonlar bilan hozir salomatligingiz yaxshi. Yaxshi. Salomatlik yaxshi. Nima deb o'ylaysiz, agar o'shanda o'sha paytdagi o'sha 2014-yil haqida gap ketyapti, o'sha paytdagi Islom Inomov o'sha jahon chempionati saralashida, keyinchalik Paxtakorda eng zo'r paytingizda jismonan o'sha murabbiylar tilida aytganda bitta qanotni yopadigan davringiz. Ana kuchga to'lgan payti bo'ladi futbolchilar ana. G'alabaga chanqoq payt. Nima deb o'ylaysiz, agar balki o'shanda Rossiyada qolganingizda sizda Yevro futbol karyera qilish imkoniyati bo'larmidi? Agar Toshkentga qaytmaganingizda, agar o'sha insonni sal richakni bo'shroq qo'yganida, o'sha yerda qolganingizda, vaholanki, men intervyu tarlan jarayonida bir narsani o'qib hayron bo'ldim. Jamoa uzoq qolmoqchi bo'lgan ekan, ketqizish xohlamagan ekan, oxirigacha kurashgan ekan. Achinmaysiz, nafsuslanmaysizmi o'sha narsa uchun? Yo'q. Endi tanganing ikkita tomoni bor-da, masalan, biz o'ylashimiz mumkin, masalan, shaxsan o'ylashim mumkin, agar qolganimda yaxshi bo'lardi, yevropaysk klublarga o'tishim mumkin edi deb aytishim mumkin hozirda, lekin bu mush yomon tomoniga o'zgarishi mumkin. Shunaqa ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Bo'lishi mumkin. Mana masalan, qachon uni tushunib aytganman, Baxtiyor Ashurmanov borgan, Kirill Saidovga borgan. Esimda yo'q, qanaqadir o'yinchi birinchi o'yinida zaminaga tushganda endi og'ir jarohat olganda, travma olgan. Keyin endi baribir yaxshi bo'lib ketadi, endi futbolchilarda hammada travma jarohat bo'ladi. Mushuk boshqachasiga, masalan, jarohat olib, travma olib, masalan, vash o'ynamashi ham mumkin edi. Balki, to'g'rimi? To'g'ri. O'shaning uchun bu anaqa qilishiga, bu o'sha momentga to'xtalish yo bo'lmasam shunaqa bo'lardi deyish bu xato. Demak, afsuslanmaysiz. Afsuslanmayman, yo'q. Xo'p. Paxtakor jamoasida Islom Inomov bilan ajoyib Islom Inomov, Ilhom Suyunov ikkita qanotdagi tandemda o'ynaydigan davrlaringizga kelamiz endi. Bu ani ikkinchi kelishingiz jamoaga. Jamoaga ikkinchi kelish. Ikkinchi kelishingiz va 100 ga yaqin o'yin o'tkazgansiz, ikkita gol. Birinchi va ikkinchisining o'rtasida qanchalik katta farq bo'lgan? Yo ikkinchisida ulg'ayganingiz uchun tezroq moslashganmisiz jamoaga? Yo murabbiy faktorami? Jamoaga, Paxtakor jamoasiga moslashish bo'lmagan-ku, o'zim hammasi o'zimni taniydigan bollar. O'sha shu o'sha period, o'sha unaqa moment o'zim birga o'ynagan bollar edi ko'pi. Masalan, o'sha ham Aleksandr Gelix, Ildor Magdiyev birga Buxoroda o'ynaganmiz. Taniydigan bollarim ko'p edi-da. Masalan, mana o'tsam bo'lardi, lekin o'sha shu birinchi o'tgan paytim, birinchi o'tgan davrimda shu trener bilan muammo bo'lgan. Men endi yosh bo'lganman deb ayta olishim mumkin-da, o'sha trener bergan ko'rsatmalarini yoki trener xohlagan rezultatni men ko'rsata olmaganman. O'shaning uchun jamoadan men Paxtakorda qop, zaxirada qop jamoaga yordam bera olmayotganligimni ko'rib, tushunib, masalan, boshqa jamoaga Namanganga ketishni ma'qul ko'rganman. O'shanda shu anaqa Namanganda Navbahor jamoasi edi. 2005-yil. Keyin o'sha yerga o'tganman sezonni boshidan. Yarim kurak o'ynaganimdan keyin shu ozgina shu jamoa bilan muammo bo'lgan, ozgina shu moliyaviy muammosi, keyin Tbilisini, Gruziyani Lokomotiv degan jamoasi bor edi. Shundan taklif olganman, ikkinchi kurib o'sha yerga ketib o'ynashni ma'qul ko'rganman. Xo'p, Gruziyada moliyaviy imkoniyatlar nisbatan O'zbekistonga nisbatan yaxshiroq bo'lsa ham, nima uchun yana qaytgansiz orqaga?
Lokomotiv jamoasi o'sha yili 2005-yil endi stabilni jamoamasdi da. Ozgina shu ularda ham moliyaviy anaqa bo'lgan, inqiroz bo'lib, bar komanda ko'p o'tdi ushlab turmagan. Pamoyim o'sha shu bitta sezon o'ylarga. Bizda masalan bahorda boshlanib, vest sezon kuzgacha o'yin bo'lsa, ularda naborot yevropeyskiy sistema edi. Teskari, teskari. Shu birinchi kurug o'tdi shu boshlaganman, ikkinchi kurug shu o'tdi ham shu moliyaviy anaqasi bo'yicha komanda tarqalib ketgan. Bitta jamoadan o'sha yili adashmasam 8 ta yo 10 ta kishi boshqa jamoalarga o'tganda. O'shanda men paxta ko'rdan uje boshlanish sezonni boshlanishiga bo'lgan 2006-yil eng qulay paytida. Eng qulay paytida yana shu o'shanda ham shu Gruziyaga borganda ham Namanganga borganda ham shu ijara asosida o'tganman. Komandaga qaytishni ma'qul ko'rganman, qaytganman. Bu arada Xitoyda o'ynab kelishga ham ulgurdingiz. Ular endi keyin u 2011-yil bo'ldi. Keyin Paxtakordan keyin Nasafda o'ynadingiz. Nima uchun Qashqadaryoda ham uzoq qola olmadingiz? Endi vaholanki yomon o'ynamagandingiz. Qashqadaryoda qolmaganim shu o'zimni aybim deb o'ylayman, o'zimni aybim deb tan olaman, chunki shu yosh bo'lganman, uydan qanaqadir uzoqda bo'lgan Qashqadaryo, bari Toshkentdan keyin Qashqadaryoga borgandan keyin salgina obstanovkaga ko'nikish sal qiyin bo'lgan. Moliyaviy muammo bo'lmagan? Yo'q, bo'lmagan. Xo'p, Paxtakor jamoasida ikkinchi kirishingizda, ya'ni o'sha yaxshi yaxshi davr bo'ldi siz uchun, o'sha Ravshan Haydarov tomonidan terma jamoaga taklif qilindingiz. Osiyo Kubogida qatnashdingiz. Mirjalol Qosimov davrida, ya'ni shu Mirjalol Qosimov futbolchilik davrida terma jamoada o'ynadingiz 2004-yil. Guruh bosqichidagi 3 ta o'yinda o'ynadingiz. Keyin o'sha mana jarohatgacha bo'lgan davr bor-da, Islomiy Nomov. Jarohatdan keyingi Islomiy Nomov bor. Endi savol shundan iborat. Sizni jarohat sindirdimi yoki ruhiy tushkunlik sindirdimi o'yinlaringizda pasayish bo'lishiga sabab? Ozgina-ozgina bari hammasidan bo'ldi-da. Shu jarohatdan hozirgi mana yosh endi o'sib kelayotgan futbolchilarga bu ana maslahatim kakkanaqani o'rnida-da bu. O'zim hech qachon professionalni qaramaganman-da. Professionalni deganda qanaqa ma'noda? Professionalni shu trenirovka qilish kerakmi masalan? Trenirovkaga borishim kerakmi? Soat 1 da borganman, 1 soat trenirovka qilishim kerakmi jamoa bilan? Bo'ldi, trenirovka qilib qaytganman. O'zini ustimdan ishlash bo'lmagan. O'sha birinchi muammo o'sha deb ayta olaman. Chunki o'zim ustimdan bir xil ana hozirgi endi yevropeyskiy futbolga qarasangiz ham, hozir o'zimizga ham mash kirib kelyapti, o'zimizni futbolga ham odam uji bolalar tushunib yetdi o'sha narsaga, shu yosh o'yinchilar. Haqiqatan o'zim ustimdan ishlasam, professional yo'lda masalan soat 9mi, 9 da uxlab o'zini rejim ertalab soat 8 da yo 7:30 da turib ozgina shu probeshka shu razminkasini qilib professionalni qarasa, mana shu pitaniyasiga ham, uyquga ham, bitta bo'y uyquga ham, shu hammasi bu treningovkada, bunday olib qarasangiz futbolchi uchun. Agar shu professionalni qaraganimda bu narsa unchalik bilinmagan bo'lardi deb o'ylayman. O'sha shu jarohat hammasi baribir ozgina-ozgina ta'sir qildi, shu ruhiy tushkunlik ham, masalan siz asnovada shu zborniklarda o'ynadingiz, rost bitta moment jarohat oldingiz, o'zingiz komandangizda masalan uje zaxiraga tushib qoldingiz, o'rningizni yo'qotib masalan to'g'ri anaqadan natsionalni komandadan chaqiruv masalan bo'lmayapti. Uje ham ruhiy ham o'sha professional. Nu ko'p bular endi qanaqadir atmosfera bo'lishi mumkin, lekin o'zim shu professionalni qaramagan, o'sha deb o'ylayman. Keyin uje sekin analiz qilganingizdan keyin sekin bilasiz. O'sha iminni professionalniga ko'proq yondashmaganim uchun pan bergan deb o'ylayman. O'sha jarohatlardan so'ng Bunyodkorda, Olmaliqda o'ynadingiz, Lokomotivda harakat qildingiz, faoliyatingizni tiklashga. Lekin baribir vaqt ham o'z so'zini aytdi, yosh ham o'z so'zini aytdi va baribir oldingi darajaga chiqa olmadingiz va futbolchilik faoliyatingizni yakunladingiz. O'sha bo'ldi endi futbol o'ynamayman, hammasiga nuqta qo'yaman degan kuningiz nimalar o'tdi xayolingizda? Baribir qiyin bo'ladi. Bu bo'ldi, futbol tugataman nuqta. Endi ko'p jarohat, oxirgi 3-4 yilda pastki har o'yindan keyin jarohat olardim-da.
Уже мен шу белим билан озгина муаммо бўлгандан кейин шу секин уже заднийларингиз биринчи футболистга масалан шу мушаклар тортиши ҳаммаси секин-секин уже йиғилиб қийналди. Охирги масалан 3 йилми футболда ўзим учун маза қилиб удовольствие олиш учун ўйнамадим. Шу фақат жароҳатларни тиклаш билан ўтди-да ўйиндан ўйинга. Шу ё жароҳатдан жароҳатгача ҳам бўлиб қолди. 2016 yıl, şu olmalık o'tgan yılım, uje bo'ldi. Futbolni bilan tugatish birinchi o'zimga qanaqadir bir zadacha qo'ydim-da. Keyin yo'q, yana baribir shu psixologiya, baribir shu bo'lgan futbolga bo'lgan qanaqadir ana bo'vurdi-da o'zimga. Keyin sekin olmalıqda o'ynab, uje sekin olmalıq jamoasidan olmalıq jamoasida 3 yil o'ynadim. 3 yildan keyin shu Surxon jamoasiga, Surxondaryo jamoasida bir yil o'ynadim, birinchi ligada. I futbolda futbol bilan xayrlash vaqti keldi. Shu imini professional futbolchi sifatida xayrlash vaqti keldi deb o'zimga ham o'yladim, ham qaror qildim. 2018 yili futbol tugatdim keyin. Endi futbol tugatdimmi yo futbol meni tugatdimmi bilmadim, lekin chiqib xo'p, ana futbol tugatgandan so'ng bir necha muddat oilaga ajratdingiz vaqt. O'sha farzandlarga, o'sha turmush o'rtog'ingizga, ota-onani bag'rida bo'lishga vaqt ajratdingiz. O'sha futbolchilik davrida bera olmagan mehrlarni balki bergandirsiz, balki to'ygandirsiz diydorga. Qachon yana keyin nima deydi o'sha yana baribir futbolga qaytdingiz-da? Boshqa shaxs sifatida bo'lsa ham, boshqa obrazda bo'lsa ham yana futbolga qaytdingiz. Toshkent viloyatini yangi yo'l jamoasida seleksioner sifatida ish boshladingiz. Futbol mahorat maktabi. Futbol mahorat maktabi. Internatda. Xo'p, o'sha internatda endi ochiq savollarga o'tiraman. Bir necha yillardan beri ahvoli, sharoiti ancha qiyin. Vaholanki yaxshi futbolchilar o'sib chiqqan bo'lsa ham yo'qdi. Sharoit hali hamon ancha og'ir. Ayniqsa siz ishlagan davrda juda ham qiyin edi. Hozircha hozir qanaqa ahvol yaxshilanganmi? Faqat to'g'risini aytasiz. Ahvol yaxshilangan deyolmayman. Ahvol yaxshilangan deyolmayman. Nimaga? Masalan, sabab birinchidan shu yangi yo'lda birinchi qiynab keladigan muammo gaz. Masalan, o'tda o'zi shu futbol mahorat maktabimi ishchilar bilan qo'shib olgan bir 200 tadan ham ko'p odam ishlaydi, masalan, o'qiydi, bolalar masalan o'sha qishda qiynaladi. Qishda juda qiyinchiliklar bor. Xonalar sovuq, bolalar ko'p kasal bo'ladi. Shu endi gaz muammosi. Uni bilmadim, nima uchun o'tkazmayapti. Mana o'sha 7-yil, 8-yilda Toshkent viloyatida masalan bitta akademiya bor. Toshkent viloyat juda katta naqa viloyat, viloyatlardan birida katta. Shu bitta akademiya bor, bilmadim o'shanga men qanaqa bu muammo bilmadim. Ko'p shu anaqalar ham keldi. Shu gaz mutaxassislari ham keldi. Muammo yechilmadi lekin bilmadim sababi nimada. Bu ikkinchisi. İkincisi shu sun'iy maydon. Hozir mana masalan boshqa uje asrga o'tdik-da, endi boshqa shu futbolda ham masalan oldin mayli endi oldin biz o'ynayotgan davrda masalan shu botqoq loy polilar bo'lardi, o'ynab-o'ynab qanaqadir mashinaning ham bir anaqasi bordir. U yerda sun'iy maydon yo'q. Shu yomg'ir yog'adimi, qish bo'ldimi, bo'ldi. Sharoit yo'q masalan. Chiqib zanimatsiya qilgan sun'iy maydon haligacha qilinmagan o'tdi yangi yo'lda. Shu uchinchisi manej. Manej anaqasi shu qishda masalan bemalol shug'ullanadigan bor endi kichkina zal, lekin katta shu bir sal kattaroq, hatto standartni bo'lmasa ham shu talabga javob beradigan bir anaqa yo'q. Sharoitlar yo'q desa ham bo'ladi. Masalan, buni yashirishdi bir anaqasi yo'q. И тот же хаммаси бир-бирига связанни, газ бўлмагандан кейин уже ремонтлар ҳам қиласизми, қилмайсизми, уни бир сезон фойдаси йўқ. Тўқилиб кетади. Тўқилиб кетади. У шароит йўқ деса ҳам бўлади масалан. Просто болларга ачинасиз. Ёш болларга, ёш болларга энди чиқаётган футболга шу бизнинг келажагимиз, мен шу ишламоқчи боласиз-ку, ўша анақада юрасиз-ку, энди бир хил шунақа моментлар бор. Унақа нарсани сиз ҳал қилмайсиз, сизга ҳам bu gapirdingizmi, anaqa gapirmadingizmi, bu narsa
naqaga olinmaydi deb o'ylayman. O'zim o'shanga tushunib yetdim da, oxiri tushunib yetdim o'sha narsani. Qo'shimcha savol beraman, chunki men bekor bu narsani eslaganim yo'q. Siz bir necha yil davomida shu narsaga kurashgansiz. Yo'q, kurashdim desam. Yo'q, kurashdim emas, ya'ni qaysi ma'noda? Nimadir olib kirishga, bolalarni anaqa ahvolini yaxshilashga aloqalar qildingiz, harakat qildingiz, lekin baribir hech narsa o'zgargani yo'q. O'zgarmadi. Endi ja unaqa ko'p emas. O'zi kirganimga 2 yil, 1.5 yil bo'ldi. Hali 2 yil ham bo'lmadi masalan. Şu kelganimdan şu birinchi ko'rdim muammo shu gazda edi. Chunki bu ko'mir olib kelib yoqadi u kotelga. Ko'mirni ham olib keladi, qo'yadigan joy yo'q, hamma joyda qop-qora qilib rasvo qilib, masalan, basseniga tashlab qo'yadi, ana yomg'ir yog'adi, qor tegdi, qolib ketadi. Ana bir pul bo'ladi. Sovuqda xonalarga kirasiz, shunda bolalar sovuqda yotgan, kimdir naskisini, kimdir shapkasini kiyib, masalan, achinas masalan. Daje biz davrimizda ham masalan Angrenda bo'lgan o'shaniqa. Bizni shu muammo maydon bo'lmagan. Maydon o'sha paytlari shu asfaltli maydon bo'lardi, bitta maydon. Biz akademiyaga o'shanga chiqib o'ynardik, shug'ullanardik-da. Lekin o'sha paytda ham masalan bunchalik emasdi-da. Sharoitlar saliga bari bor edi-da, sali yaxshiroq nima desa bo'ladi. Maydondan endi biz anaq qilardik, qiynalardik, shu ozgina sal uzoqroqdan Angrenda stadioniga, polyasiga borishga majbur bo'lardik yo. Yana sal uzoqroqda bir yana maydon bo'lardi, o'shalarga borib trenirovka qilib yurardik. Bu qanaqadir rishenyasini anaq qilardik, topardik. Bir yo'li bor. Yo'li bor edi. Buni endi gaz bermagandan keyin, yoqmagandan keyin qanaqa yo'li bor? Masalan bu o'sha yerda o'sib kelayotgan bolalarni nafaqat sog'lig'iga, ruhiy holatiga ham baribir ta'sir qiladi-da. Ta'sir qiladi, albatta ta'sir qiladi. Chunki o'sha ya'ni o'sha siz aytayotgan hozir o'sha hozir nima deysiz? Hozirgi nomlanishi qanaqa? Futbol mahorat maktabi. Internet deb endi biz internet deb o'rganganmiz. O'sha internetda tahsil olgan bir mani kichkinaroq bir tanishim bor. O'sha bola aytib bergan bir narsani men aytib berish u haqiqatga yaqinmi yo'qmi? Siz shuni bor yoki yo'q deysiz? O'sha yerdagi bolalarni ayrimlari o'zi yig'lar ekan olib keting deb ota-onasiga. Shunchalik ahvol sovuqda og'ir bo'lib ketganida. Ota-onasi kelib o'zi olib ketar ekan, hatto qishlarda shu qomiy qoya qolsin, issiq kunisiganda qaytarib olib kelaman deb. Shu bu narsa haqiqatmi? Haqiqat haqiqat desa bo'ladi bu narsani. Nima uchun endi sababini sizga tushuntirib beraman. Biz O'zbekistonda ko'pida, ko'p bir 40% desa ham bo'ladi. 40% ota-ona futbolga bolasini yetalab majburlab olib keladi-da. Majburlab olib keladi. Shu animatsiya qilasan, futbolist bo'lasan. I premyerda o'sha futbolchilarni ko'rsatadi. Odil Ahmedov, Eldor Shomurodov masalan. Masalan-da endi bu misol uchun yo shu Ignatiy Nesterov masalan shunaqa futbolchi bo'lasan, chunki futbol millionlar o'ynaydi-da. Ko'p anaqalar qiziqadi. Именно shu futbolga. Olib kelib o'sha bola qiziqadimi? Boladan so'ramayapti, sen nima bolam, nimaga qiziqasan? Futbolga qiziqadimi, qiziqmaydimi olib keladi. Shuni majburlab olib kelgan ota-onalar shu bolasi yig'lab meni olib keting deyishi mumkin. Lekin futbolchi bo'laman, futbol o'ynayman, olib boring meni, aday ona meni futbolga olib boring degan odam degan bola u sharoit bo'ladimi, bo'lmaydimi, yig'lab meni olib keting demasa kerak deb o'ylayman. Endi bu shaxsiy o'zim fikrim. Lekin yig'lab meni olib keting degan bollar ham bo'lgan. Yevropa futbolidan ortda qolayotganimizning sababi biz professional ishlamayapmiz va professional sharoit yaratib bermayapmiz bo'lajak futbolchilarga. Mana nima degan? Siz shu fikrga qo'shilasizmi? To'ppa to'g'ri, qo'shilaman. Qo'shilaman. Xo'p, mana qarang. Hozir 19 yoshli Erling Holland Yevropani masalan istalgan jamoasini orzusidagi futbolchi. 19 yosh edi. Bizda 21 yoshda ham futbolchi yosh va umidli degan maqomi bo'ladi. 21 yoshda ham, hatto 22 yoshda ham bo'lajak yulduz degan nomi bo'ladi. 22 yoshda ham. Nima deb o'ylaysiz? Bolalar futbolida qayerdadir xato qilmayapmizmi? Qayerdadir xato ketmayaptimi? Bolalar futbolida xato ko'p, masalan. Qayerda ham emas, xato ko'p. Oddiy misol. Holland Yevropada nima qilinganda shu adashmasam shkolani Gollandiyada o'tganda u. Gollandiyada, keyin Norvegiyada ham qizlar aralashdi. Lekin u Yevropada, masalan, Yevropaga hamma kiradi. O'sha to'g'ri, masalan, Ispaniya, Italiya, masalan, o'shanaqasi. Ularda unaqa yo'q, masalan, shkola hammasi yaqin. Birinchidan olib qarasangiz, Yevropa davlatlari yaqin joylashgan-ku. Kichik davlat. Ha, kichik davlat. Ana qilish. Bizda muammo boshqa narsada. Nimada?
Masalan, oddiy bir misol keltiraman. Bu shaxsiy o'zim fikrim, masalan, bu to'g'ri deb aytib bo'lmaydi, masalan, ayta olmayman bu narsani to'g'ri deb. Futbolchi, masalan, futbolchi keladi, bunday qaraganingizda, masalan, murabbiylarda oddiy bir yosh bolaning murabbiysi, masalan, shu o'ynab, ko'rib, professional futbolni ko'rgan bola hech qachon yosh bola trener bo'lib ishlamaydi. Sabab birinchisi o'sha shu maoshi, masalan, qanaqa masalan, oddiy hozir futbol mahorat maktabida shu bonuslari bor, o'zini shu chempion bo'lsa yo 3-talikka kirsa o'zining bonuslari bor. Bonus olib tashlasa oylik necha pul? 1.5 million bo'lar masalan, 1 million bo'lar masalan, 2 million bo'lar. Uzoq, uzoqda endi. Shu oila boqib bo'ladimi masalan o'sha pulga? Shu o'sha pulga shu o'zini imkoniyatidan kelib chiqqan o'sha ustrayit qiladigan odam borib ishlaydi. Kim bilan ko'tarilgan? U odam futbolda bo'lmagan misol uchun. U odam o'sha shu bozor qilganmi? Yo bo'lmasa bitta joyda qurilishda ishlaganmi? O'sha odam borib shunaqalar ham bor-da, shunaqalarni ham uchratdim. Shu ishlab yurganimda. Futboldan uzoq odamlar. Futboldan uzoq odamlar. A futbolga yaqin bo'lgan odamlarga bunga buni sharoitiga to'g'ri kelmaydi u maosh. U borib ishlamaydi u yerda. U boradi, sal ko'proq maosh beradigan boshqa ish qiladi. Bu birinchi muammo. Endi shu bolani masalan birinchi o'rgatgan futbolda ham shu A, B, S, M, alfabet ketadi-yu, to'g'rimi? O'shani o'sha qanaqani murabbiyni o'zi bilmagandan keyin qanaqa bolalarga tushuntiradi? Fundamenti o'zida xato ketyapti. Konechno. Qanaqa tushuntiradi? Tushuntirib, buni bu o'zi bilmaydi. Qanaqa bolaga tushuntiradi? O'shanaqalar ham bo'ldi. Bo'ldi deganda bitta ikkita emas, juda ko'p. Juda ko'p. O'zim juda ko'p uchratdim. Futbolda bo'lmagan odam ham o'tdi, masalan, grupa aytganimizda bozorda ishlab yurgan odam ham borib shu detsk trener bo'ldi-da. Ko'p unaqalar. Kimdir ota-onasi olib kelib qo'ydi. Bu bola masalan futbol ham o'ynamagan, tushunchasi ham yo'q o'zimda olib qarasa-da, trener qilib qo'ydi masalan. O'sha ota-onasi deysizmi, yo bir amakisimi, boshqasi, o'shanga shu sohaga yaqin bo'lgani uchun salgina kattaroq ishlasa, işte o'shani olib kelib shu yoshlar trener qilib qo'ydi-da. Vaholanki unda teoriya, futbol o'yin, tajriba yo'q u insonda. Yo'q, tushuncha yo'q, bilmaydi o'zi masalan. Hatto tushuncha yo'q. Ha, o'shalar trener bo'lib ishlab yuribdi. Faqat so'kadi, bolani xuddi shu boya aytganingizda, deydi, ishla deb qo'yadi, yo bo'lmasa nima qilsan, deydi, so'kadi. Bu o'zi bilmaydi nima deganini bolaga. Bolaga tushuntirsa, shu yosh bolami, liboy narsa, u farqi yo'q. U futbol bo'lsin, u voleybol bo'lsin, u basketbol bo'lsin, tushuntirsangiz tushunadi. Ya o'sha o'qish bo'lsin, masalan, asvoit qilishi, fikrlashi, bari ularniki yoshda. Anaqa nima desa bo'ladi? Pamit kartasi hali bo'shda. Sekin napalnet qiladi-da. Bolaga to'g'ri o'rgatmagandan keyin u nimani o'rganadi? Oddiy shu Yevropa bilan ham biz Yevropadan ham oladi-da, shkollarda individual bolani o'zi bilan ishlaydi-da, tushunmasa. O'ziga ko'rsatadi. Amda olasan, primat qilasan, elementarni shu futbol tilida aytganda shu alfabetini A, B, S shularni o'rgatishni boshlaydi sekin. U bola keyin o'zi balog'at yoshidan chiqqandan keyin u masalan hozir men yoshlarda emas, shu 14 dan keyin Yevropada ham bilinadi-da. 14 yoshda ham hozir o'qishga kurslardan qilishga sekin o'qishga o'qiyapman, kurslariga o'sha yerda ham o'rgatyapti. O'sha shu bola haqiqatdan ham o'ylab qaraganingizda ham o'zim seleksioner bo'lib ishlayman. 10 yosh yo 12 yosh bolani bilmaysiz, ertaga bu futbolchi bo'ladimi, bo'lmaydimi masalan. Mo'j zo'r futbolchi bo'lib ketadi. Mo'j bo'lmas. A zo'r futbolchi bo'ladi deb stavka qilgan bola o'sha bola o'ynab keta olmas masalan. A vabshe kutmagan anaqalar chiqadi, bir xillari uni o'ylamaysiz, shu bu futbol 14 yoshdan keyin o'sish boshlanadi. O'sish, fikrlash boshqacha, hamma narsasi shu 14 yoshdan keyin yosh bolani уже 15, 16, 17, 18 gacha уже bilasiz-da. Shu bola sal barib vidilyatsiya qiladi polada. Xo'p, mana bolalar futbol haqida gap ketar ekan, bu sohaga hozir begona emassiz siz. Xo'p, bu mani savolim emas, bu futbol muxlislarining savoli. Qishloqlarda iqtidorli futbolchilar qolib ketyapti, yosh futbolchilar. Ularda imkoniyat yo'q. Imkoniyat borida pul yo'q. Puli borida sharoit yo'q. Sharoiti borini vaqti yo'q. Xo'p, u bolalarni masalan, men bir futbol muxlis bilan suhbatlashganimda bir qiziq narsa aytib o'tdi u odam. Biz har yili 2-ta, 3-ta Server Jeparov, 1-ta Eldor Shomurodovni yo'qotyapmiz. Seleksiya ishlari yaxshi yo'lga qo'yilmagani uchun deb.
Çünkü O'zbekiston iqtidorlar yurti. Har jabhada, har qanday sportda iqtidorlar bor. Buni hech kim rad eta olmaydi. O'zingiz aytganingiz o'sha futbolni yaxshi ko'radigani har qanday sharoitda qoladi. Masalan, siz ham asfaltli maydonda o'ynaysiz ham qolgansiz futbolda, ketmagansiz. Xo'p, O'zbekiston futbol federatsiyasi, ya'ni mana shu seleksionerlari, o'sha futbol federatsiyasiga hisobot beruvchi, ma'lumot yetkazuvchi bu insonlar qachonlardir o'z seleksiya ishlarini yanada yangi darajaga ko'tarish haqida o'ylab ko'rishi, reja tuzish kerak bo'lgan payt kelmadimi-ku? Nima deb o'ylaysiz? Kelgan, davno kelgan. Qilish kerak, lekin yana shuni bir o'shani aytayotganim, o'sha xuddi o'sha 14 yoshdan keyin. Ha, 14 yoshgacha-chi? 14 yoshgacha bola 6 yosh, 7 yosh, 8 yosh, 9 yosh, 10 yosh, to'g'rimi? 11, 12, ungacha ham bor-ku bola o'sha hozir o'sha savolingizga masalan nima deb javob bersam bo'ladi? O'zimning shaxsiy fikrim, oldin polyalar bo'lardi. Oldimda chiqdingiz, maktabni polyasiga borasiz, o'ynaysiz. Mahallangizda polya bo'lardi, to'g'rimi? Stadion bo'lardi, shuna qilib. Borib bemalol o'ynardingiz. Bemalol borib, sizdan bittasi o'mda ushlab, bu platniy polya, bu yoqqa kirma demasdi. Borardingiz mahallada, masalan, ko'chalarda 4 ta tosh qo'yib, 3 taga 3 ta, 2 taga 2 ta o'yinlar bo'lardi, to'g'rimi? To'g'ri. O'zi mahallani o'zida ham. Mahallada o'ynashni boshlasangiz, bu qo'shni, baqir chaqir qilma, masalan, obyektda ham chiqib o'ynardingiz, nariyog'iga haydirdingiz, yoqdan yog'iga ketardingiz, to'g'rimi? Chiqib o'ynab chiqardingiz-da, har doim praktika bo'lardi. Praktika bo'lardi. Hozir oddiy masalan, maktabning maydonini ham xususiy anaqa pokritie qil deb oladi-da, bitta nima deysiz, biznesmen masalan, o'shani oladi-da, maktab bilan dogur qiladi-da, ertalab 1 soat, yarim soat o'ynaydimi yo'qmi, bo'ldi. Maktab ertalab bola maktabga boradi, to'g'rimi? Abitda oldin biz shunaqa edi, ertalab futbolga ertalab o'qishda o'qib kelgandan keyin shu abitda ham bir o'qishdan qaytib turib futbol o'ynab kelardik-da. Kechki ham xuddi shunaqa bo'lardi. Hozirni sal kirib qolsa, vaqting tugagan deydi, haydab chiqarib yuboradi polyasdan masalan. U arzon ham emas u polya. Ha, qatta o'ynasin. O'zi sharoit yo'q. O'zi bundoq qarasangiz, polyalarda ham hozir tashlandi, qanaqa buzib tashlayapti ko'p polyalarni. Toshkent viloyatida ham nechta polyalar masalan buzilib ketdi. Bizda sharoitni shuni ko'paytirmayapti mana anaqasi. Yana bitta polya qurib qo'yib, masalan, oldin maktabni oldida bo'lardimi, bog'chani oldiga ham qurib qo'y demayapti. Yo'q bo'lib ketyapti mana bu. To'g'rimi? To'g'ri. Bola, masalan, bolani o'ynayman desa ham sharoiti yo'q bolaga oldin polya topilardi-da, hech bo'lmasa. Ha. Hozir nima bo'lyapti? O'sha kichkina joyga ham bunda tiqiltirib dom quryapti. Dom. Yer yo'q. Yer yo'q. Polya yo'q. O'ynaydigan plashatka yo'q-ku, deysizki, plashatka yo'q-ku, masalan. To'g'ri. Qanaqa polyani va unda qatta uje o'tdi mana hozir yaqinda biz kurs o'qishimizda Ravshan Nikimbayev degan aqa bor. O'sha o'sha sxema bo'yicha, o'sha plan bo'yicha ishlashni boshlabdi. O'sha uyga kelib ozgina analiz qilganimki, juda yoqdi-da o'shani. Proyektni masalan, shunaqa shu bolalar, shu massiv futbol deydi, shu boshlanadi. O'sha 6 yoshgacha masalan 60% bolaki futbol o'ynashni boshlaydi. Uje keyin uje seleksiya masalan sekin-sekin ajralib qolgandan keyin seleksiyaga osonroq bo'ladi-da, seleksiya qilib olishiga. Yengillashadi. Ko'p massiv, ko'p odam bo'lgandan keyin uje seleksiyaga yengillashadi, chunki siz V1 bor. Siz bor odamdan o'shani tanlamaysiz, yurib tanlaysiz masalan. Sekin talantlarni topasiz. Hozir bizga beryapti-da, boshqa yo'q masalan, faqat mana shu mahorat maktabi bo'simlardan deyapti. Bo'sim ham endi nima desam bo'ladi, bu ana qilishmasi, bu o'zini-o'zi aldash bo'lib qoldi-da. Bitta 20 ta bolani yig'ib oladi-da, Toshkent viloyatida nechta bo'sim bor masalan, futbolnikiga ajratadigan bo'lsak, bitta shu 30 ta bolasi bor-da, o'sha qanaqa turnir bo'lsa, shu 30 ta bolasi bilan boradi. Boshqa viloyatlarda yo'q, chunki o'sha bolalar, o'sha tarbiyalanuvchilar yo'q. Nimaga? Sharoit yo'q. Polyasi yo'q masalan o'shani. Ko'z bo'yamachilik qilib, masalan, endi to'g'ri yo'q emas, bor masalan Begavotda bor hozir. Barmoq bilan sanasangiz barmoq yetadi. Begavot, Olmaliq masalan, chunki ularni sponsorlut qiladigan katta korxonalari bor. Katta korxonalari bor. Yo'q joylarda uje yo'q futbol uje bitta maydon ham qilolmayapti. Hatto maydon qilolmayapti. Agar maydon bo'lmasa futbolchi qatdan bo'ladi. Agar maydon bo'lsa, u maydonga pul to'lab kirish kerak o'ynash uchun. 70 ming kamida. Ha, 70 ming to'lab kirish kerak. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri.
70 ming endi u qiynalgan anaqa 70 ming katta pulda masalan. Uning uchun 10 ta bola yig'ilish kerak. Puli bor bola yig'ilish kerak 10 ta. O'sha bu vaqt bo'lganda sizni o'sha xuddi o'sha savolingiz, vaqt bo'lganda imkoniyat bo'lmayapti. İmkoniyat bo'lganda vaqti bo'lmayapti. Hammasi bo'lganda pul bo'lmayapti. Hammasi bo'lganda pul bo'lmayapti. Yo maydonni yopib qo'yadi bor-ku. Mana hozir islomimiz O'zbek futbolidagi rivojlanishlar haqida har joyda yaxshi gaplar bo'yapti. Lekin bolalar futbolidagi global muammolar baribir o'sha-o'shada. Hech narsa o'zgargani yo'q. Bundan 10 yil oldin ham bolalar futbolida hech kim, masalan, hozir ham bilmadim, men endi qanchalik bilaman, 80% muxlislar bolalar futbolida korrupsiya bor deb hisoblaydi. 80% muxlislar. Nahot shuncha 80% muxlis menimcha adashmasa kerak. Nima deb bo'ladi shu narsaga? Nima bor deymi endi hozir korrupsiyani? Shaxsiy fikringiz ayting. Shaxsiy fikr, korrupsiya bilan kurashish boshlandi. Mana shu o'zimizda ham O'zbekiston futbol federatsiyasi assotsiatsiyasida shunga boshlandi. Mana ko'rsangiz, lekin sudyalardan boshlandi. Endi sudyalardan mana shu kelishiladigan o'yinlar, masalan, kim organizovat qilyapti, shu sudyalar sekin-sekin boshlandi. Bu narsaga yetib kelamiz, lekin to'g'ri bu gapingiz. Bor, yo'q deya olmayman. Agar yo'q desam, o'zim aldagan bo'laman. Bor korrupsiya. Haligacha bor shu yoshlar futbolda, lekin sekin-sekin bartaraf qilib, sekin-sekin boryapmiz o'shanaqaga. Yetib ham kelsak kerak. Yaqin 10 yildami? Endi 10 yilmi, 20 yilmi, 5 yilmi, 1 yilmi bu narsani ayta olmayman endi, lekin boshlangan, lekin O'zbekiston futbolida bor. Shunaqa deylik. Mana to'g'ri anaqangizga bor haqiqatan. Xo'p, endi men bir savol beraman. Siz o'zingiz Toshkent shahrida istiqomat qilasiz, markazida. Xo'p, farzandingiz deylik, masalan, siz baribir nisbatan o'ziga to'q insonsiz. Paxtakor, masalan, paxtakor, bunyodkor, Lokomotiv akademiyasiga yosh bolalarni olib kelish, ularni o'yinlarga olib borish, bu baribir xarajatda, har qanaqasiga xohlasangiz ham. Agar o'sha baribir bu xarajat. Mayli, kimdir imkoni bordir, lekin kimdir imkoni yo'q. Bu besh qo'l baravar emas baribir. Davlat mana shu imkoni yo'q bo'lsa ham, lekin iqtidori bor bolalarni saqlab qolish uchun biror bir proyekt o'ylab topsa, bu qanchalik to'g'ri ish bo'ladi deb o'ylaysiz? Ya'ni iqtidori bor yigitni, masalan, siz seleksionersiz, siz masalan futbolchi bo'lgansiz, siz bilasiz o'zi biror bitta zarba to'p qanaqa to'xtatganini, siz bilasiz bu qanaqa futbolchiligini. Chunki siz bu yo'ldan o'tgansiz. O'tganman, to'g'ri. Endi bu gapingiz ham to'g'ri. Hozir masalan Odil Ahmedov o'zining shkolasini ochdi. Odil Junior. Shu to'g'ri Namanganda qop, o'sha yerda yashab, internati bor. Juda chiroyli qilib ochib qo'ygan. Masalan, u ana korrupsiya yo'q deb o'shani aytishim mumkin, keltirishim mumkin. Chunki u shaxsiydi. Shaxsiy. Xo'p, mana o'zi savolingizga javobdi bu. Kimdir shaxsiy ochgandan keyin o'tga korrupsiyani aralashtirmaydi. Endi odilda biz 10 ta odam bo'lish kerak yo 20 ta odam bo'lish kerak yo 30 ta odam bo'lish kerak, sekin-sekin keyin Eldor ochadi, Shukurov ochadi, Jaloliddin Masharipov ochadi, sekin-sekin o'sha narsaga yetib kelamiz. Sizga shu xususiy bo'lgani uchun, davlatniki bo'lgani uchun korrupsiya aralashganda, kimdir o'zidan anaqasi baland inson telefon qiladi, o'shani olasan deydi, jiyanim olasan deydi. So'ramoqchiman. Anaqasi aytadi buni. To'g'ri aytadi, lekin oladi ham. Nima uchun? Chunki unda variant yo'q. Variant yo'q. Qanaqa variant bor? Sraz ishdan bo'shativeradi agar olmasa, masalan, o'sha shu anaqasi bo'ladimi yo to'sqinlik qilayotgan anaqanimi? Shu o'zini nima mansabidan foydalanib sekinroq qiladi. Shunaqalar ham bor, yo'q emas. Bundan 20 yil oldin O'zbek futbolida bo'lgan 3 ta muammo va hozirgi O'zbek futbolidagi 3 ta muammo. Nima deb hisoblaysiz shu muammolarni? 3 ta muammo. Bundan 20 yil oldin 3 ta, 2 ta emas, 5 ta emas. 5 ta ko'plik qiladi, 2 ta kamlik qiladi. Tak, 3 ta muammo. Bundan 20 yil oldin eslaylik, aynan o'sha 2001 yilda siz endi kirib kelgan paytingiz futbolga. O'sha davrda siz to'qnash kelgan o'zbek futbolidagi 3 ta muammo va hozir futbolchilik faoliyatini tugatib, lekin baribir futbol sohasida qolgansiz va hozirgi 3 ta muammo. Keling, shu avvalgisidan boshlaymiz, o'ylab javob beravering bemalol. Bemalol, ha? Tak. Birinchisi 20 yil oldin. Birinchi anaqa muammo deb ham bo'lmaydi uni, masalan. Kamchilik. Kamchilik. Kamchilik
sharoit bo'lmagan. Sharoit unchalik bo'lmasdi. Endi to'g'ri, ana VSHLiklarda, anaqalarda bo'lardi, u sharoit unchalik yo'q edi. Yo'q desa ham bo'laman. Shu qanaqa sharoit? Masalan, pul unaqalardan emas, masalan, sun'iy maydonlar keyin sekin bo'ldi, to'g'rimi? O'sha paytlar sun'iy maydonlar bo'lmasdi. Uncha ahamiyat bermasdi. O'sha shu kipirovkalari bo'lmasdi. Bitta kipirovka berilardi, shu bilan 2 yil yurardingizda kiyib anaqangizga. Treniruvchining anaqalar futbol anaqalariga butsilar bo'lmasdi uncha ko'p, masalan, bitta butsiga, masalan, o'sha butsi bo'ldimi, o'shani kiyib o'ynashingiz kerak edi, masalan-da, anaqa endi uni muammoyam deb bo'lmaydi-ku, anaqa deb bo'lmaydi. Endi o'sha paytda anaqasinikida ikkita bo'ldi. Uchinchisi. Uchinchisi finansiy unaqa yaxshi bo'lmasdi jamoalarda finansiy. Moliyaviy. Moliyaviy. To'g'ri bo'lardi, 3ta shu to'poy, 4ta klub bo'lardi-yu, lekin qolganlarda o'sha payt yo'q desa ham bo'lardi. 20 ta jamoa bo'lardi o'sha payt. 18ta jamoa bo'lardi. Uzr adashdim, 18ta bo'lardi. Bitta vizga chiqqaningizda, masalan, Surxondaryo bilan Qashqadaryoda bo'lardi, borib Surxondaryoga borib o'ynab, keyin Qashqadaryoda o'ynab qaytardingizda, bir hafta bo'lardi, uyda bo'lmasdingiz. O'sha shu ozgina shu anaqa finansiy muammo bo'lardi. Oradan 3ta bo'ldi. Oradan 20 yil o'tib, qaysi muammolarga to'qnash kelyapsiz hozir? Endi hozir o'tib, anaqada hozirgi birinchi muammo masalan texnika deb o'ylayman. Yosh bola bunda turadi-da, nima deyin, telefon. O'sha 20 yil oldin bo'lmasdi-da telefonlarni. Bu masalan sotib olish ham, anaqa olish ham ancha anaqa bo'lardi. Qiyin anaqa bo'lardi. Hozir birinchisi yosh bolalar ham hozirni qo'lda ko'rsangiz, 6 yosh, 7 yoshlar ham shu o'tiradi, faqat o'yinlarda, igro anaqalarda o'ynagan, yoki telefonda o'tirgan, shu faqat o'sha. Chiqib ozgina mundoq harakat qilib, ko'chada yo'l yugurib kelish, yo zalga borish, ozgina no qilish yo'qda hozirda anaqasiz. Yo PlayStation oldiga o'tirib oladi. O'sha deb o'ylayman. Endi bu o'zimcha ham o'shdi, o'zim ham adashayotgandirman. Yo shaxsiy fikringiz-ku bu. Keyin ikkinchi muammo o'sha shu. Muammolar ko'pligidan o'ylanib qolasizmi? Yo'q, yo'q bo'lib qoladi o'sha sharoitlar, oldingi sharoitlar. O'sha poylalar boya tushuntirgan anaqa. Poylalar masalan ko'p joylardan uni o'qib tashaldi. Yo shu xususiy anaqalarga berib yubordi, shu biznesmenlarga yo tadbirkorlarga. Shu ikkinchisi o'sha deb o'ylayman. Maydonlar yo'q, juda kam. Yosh bolalar ham kim xohlasa chiqib o'ynab o'ziga anaqa pozvolit qiladigan davrdan o'tib ketdik-da. Oldin shu pulsiz ham masalan borib, poliziga borib, masalan o'ynab, ozgina koptok bilan telefon o'qib keladiganlar bo'lardi-da. O'sha yo'q hozir. O'sha muammo. Uchinchisi eng muhimi qolib ketdi. Eng muhimi aytish kerakmi? Eng muhimi korrupsiya bo'lsa kerak-da. Qarang, korrupsiya deymiz edi. Yuqoridan telefon deb qo'ya qolamiz. O'sha korrupsiya, o'sha ko'proq shu o'zini nima desa tanishmaydigan aralashmaydigan joylarga ko'p anaqalar bo'lyapti-da. O'sha aralashib bosimlar desa, shu korrupsiya desa ham bo'ladi, endi nima desa endi boshqa. Hamma korrupsiya deb o'rganib qolding. Siz hozirgi terma jamoalarni kuzatib borasiz, to'g'rimi? Hozirgi milliy terma jamoamiz haqida gap ketmoqda. Ayrim futbolchilar bilan, masalan, keyingi avlod vakillari bilan biroz Lokomotivda ham o'ynadingiz, Bunyodkorda ham, Olmaliqda ham. Hozirgi terma jamoada o'ynayotgan yigitlarni maydonda ham, undan tashqarisida ham ko'rgansiz. Tushuncha bor ular haqida. Endi savol shundan iborat. Xo'p, bizning oltin tarkibimiz endi keldimi yo o'tib ketdimi? Yaxshi, qiziq savol lekin. Oltin tarkib o'tib ketdi desak adashamiz. Odil Ahmedov, Ignatiy Nesterov, Aleksandr Geynrix, mana hozir Umid Jamas, Vitaliy Denisov, Islom Inomov bu oltin tarkib emas, demak, sizning nazaringizda. Yo'q, endi bu qanaqadir yaxshi tomonlari bo'lgan o'sha payt. Yo'q, konkret javob. Qaysi biri oltin tarkib? Oltin tarkib. Siz endi
jamoangiz bor-a, siz faqat jamoangiz to'g'risida o'ylamaysiz, to'g'rimi? O'ynaydigan sapernik to'g'risida ham o'ylaysiz, to'g'rimi? Xo'p, o'sha bilan o'yinga ham, to'g'rimi? Bu faqat bizda bo'lgani yo'q, to'g'ri, yaxshi tomonlari bo'lgan. Hozir yaxshi tomonlari bor masalan. Bu boshqa anaqada o'ylaganingiz o'sha anaingizga savolingizga javob. Yaponiyada ham bo'ldi u, Koreyada ham bo'ldi, hammasida bo'ldi, lekin perexodnoy. Yo'q, men notor uchun deb shekilli. Deylik, masalan, bunaqa qo'yaman. Agar o'sha siz o'sha Ignatiy Nesterov, Islomov, hozir Odrahmiyev shu, ya'ni o'sha tarkibimiz hozirgi O'zbekiston milliy terma jamoasi bugungi kundagi tarkib bilan o'ynasa, qaysi biri g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? Hoy, futbol boshqacha, hozir futbol tez. Oldingi futbol bilan 20 yil oldingi futbol bilan hozirni tenglashtirib bo'lmaydi. Ya'ni hozirgi zamonaviy. Hozir siz aytayapsiz, Odil, to'g'ri, Odil Ahmedov, Ignat Nesterov bo'lgan deyapsiz, to'g'rimi? Denis, ha, hozir ham bor-ku, mana sekin-sekin chiqyapti. Shomurodov bor, Masharipov bor. Anaqa Doston yoshlardan chiqayotgan yaxshi yigitlar bor. Mana hozir o'sha o'yinlarini bir 2 yildan beri, 1 yildan 1.5-2 yildan beri kuzatib boryapman. Shu Bunyodkorda o'ynaganda anaqa Jasur Jaloliddinov. Yo'q, yo'q, chap himoyachi. Ibrohim Xalil Yo'ldoshev. Ibrohim Xalil Yo'ldoshev hozirgi chiqayotgan o'sha Tujjani Jasur Jaloliddinov masalan hozir. Yo'q, yo'q, mana shubham yo'q. Hozir ham bor-ku. Hozir ham sanasangiz bo'ladi-yu. Yo'q, yo'q, men yo'q demadim. Men yo'q demadim. Lavanov bor masalan. Bu hazilmi, nima bo'ldi hozir bu? Yo'q. Yo'q, men yo'q demadim. Men oldingi men kuchli yo biroz kuchsizam deganim yo'q. Sizning nazringizda men endi internetda endi uni shu yomon bu narsani to'g'ri xohlamayman-da, chunki unaqa solishtirilmaydi-da o'sha jamoa, mana shu jamoa. Siz hozir endi Mercedes bilan BMW ni solishtiryapsiz-da, qanaqa markalarini siz aytmayapsiz bor-ku? Qanaqa markalarini? Qanaqa jihatdan siz ayting, o'sha hujumkormi? Bo'ldi, men jihatdan aytaman, javob berasizmi? Ha, beraman. Qaysi biri vatanparvarrog'ida ko'proq? Oldingi, chunki oldingida o'zim o'ynaganman-da. Yo'q, hozir o'z yo'liga. Mana men bu savolni sekin olib kelmoqchi edim. Oldingisi nimaga deng? Nimaga? Oldingisi shu oldin anaqa bonuslar bo'lmasdi, premiyalar bo'lmasdi, o'ynardik lekin. To'g'ri, bo'lardi, bo'lmasdi deb ayta olmayman masalan, lekin bo'lmagan ko'p anaqalarga bo'lmasdi. Hozir o'zini shu premiyalari bor, davlat tomonidan ajratilgan shu bonuslari bor. Hozir ki oldingisi ko'proq patriotizm. Patriotizm u faqat futbolda emas, hamma narsada. Oldingi odamlar boshqacha edi. Masalan, sal odamgarchilik, odamni tushunishi bilan ajralardi-da. Hozir endi to'g'ri, odamlarni ham anaqa qilib bo'lmaydi, ayblab bo'lmaydi. Hozir zamon shuni talab qilib qoldi-da. O'shanaqaga o'tdik. Zamon shuni talab qilib qoldi. Endi o'ziga xos intervyuning so'nggi qismiga o'tamiz. Birinchi savollar. Men ikkita variant beraman. Albatta bittasini tanlaysiz. Uchinchisi yoki degan variantlar o'tmaydi. Albatta bittasini tanlaysiz. Xo'p, men boshlab beraman. Gvardiola yoki Yurgen Klopp? Klopp. Braziliya terma jamoasi yoki Argentina terma jamoasi? Braziliya. Ro'zoqul Berdiyev yoki Tajmurod Agamurodov? Ro'zoqul Berdiyev. Qiyinroq ozgina variant hozir. Mirjalol Qosimov yoki Samvel Babayan? Teng desam bo'lmaydi. Bo'lmaydi, unaqasi. Bittasini tanlashim kerak. Babayan. Odil Ahmedov yoki Server Jeparov? Odil Ahmedov. Eldor Shomurodov yoki Jaloliddin Masharipov? Shomurodov. Kelajakda boshqarish imkoni bo'lsa, milliy terma jamoa yoki paxtakor? Kelasi. Bittasi. Zborni terma jamoa. Ilohim, niyatingizga yeting aka. Bugungi suhbat uchun, samimiy suhbat uchun, hammasi uchun rahmat. Rahmat sizlarga ham, taklif uchun. Umid qilaman, savollar bilan qiynab qo'ymadik. Yo'q, yo'q, yo'q. Hammasi yaxshi. Rahmat aka. Katta rahmat sizlarga. Xo'p, odamlarga bir kunlik ish bo'ldi bugun.